Kinosan ha? Ko'raman. Voy, barakalla. Assalomu alaykum. Ey, yaxshimisan? Yaxshi edingizmi? Xolajonlar, yaxshimisizlar? O'ylarni ko'ramizmi? Ey, bu bolalar bilan nima o'ynayman, bilasanmi? Va buni nima o'ynaysan? Akrobatga o'ynayman. Rostda. Rost bilan birma-bir o'ynab chiqaman. Bir akrobatga o'ynab chiqasiz. Hamma bolalar bilan birma-bir xursandchiligiga xursandchilik qo'shib boraman. Xursandchilikka xursandchilik qo'shilyapsiz. Qo'lingizdagi nima? Akrobatga. Nasha akrobatga. O'sha akrobatga. Siz salto bo'layotganmi? Men saltayib otaman. Rostda. Rost bilan sen qarab tur. Buni keyin ko'ramiz. Ha, bolajonlar, qarab turinglar. O'g'il bolalar bilan birma-bir o'ynab o'taman, xo'pmi? Xo'p. Sizlar mo'qib tushunlarga qarshi solasizlar. O'tdi bolajonlar. Qani bitta ko'rsatib bering bo'lmasa qani, qani, oling yana. Ko'rdingmi? Ana, ko'rdingmi, rost to'p egasini topdi ana. Ana, voy ana ko'rdingmi? Ana, egasini topdi, oling yana. Voy ana, boshini qo'yib bersa, birinchi boshini tushirib o'zatib beradi. Ana, ketdi ana, ko'rdingmi ana? Ana, ana boshini qo'yib tushirib ko'rsatib berdi. Qaranglar bolajonlar. Ko'rdinglar bolajonlar? Ana ichiga tushinglar bo'ptimi? O'rtanglar tushsa qarshi emas, Alloh quvvatlab beradi. Qani ketdi bolajonlarimizni. O'sha ko'rdinglar, ha? Voy. Buni ichiga tushsa sovg'asi bormi? Bor-a? Bo'ldi, qani.